yangi ish boshlayotganlar uchun emas. Sizlar naqd pulda ishlanglar. Mayli, rasmiy bo'lsin. Lekin naqd pulda. Plastik kartochka puli ko'payib, pulni ko'tara olmay yuradigan odamlar uchun o'ylab topilgan. Sizlar qo'linglarda naqd pul. Bozorga tushsalaringiz yoki bir magazinga borsalaringiz, qo'lingizda qancha plastik kartochka bo'lsa, qancha pul ishlatayotganini bilmaysizlar. Lekin naqd pul bersan o'tganingizda pul jigardan bo'lgan. Yoshlar, iltimos, naqd pul bilan, ya'ni rasmiy muomala qilinglar. Tushuntira oldimmi? Yoshlarga zarar plastik kartochka bilan ishlash, haq to'lash. Hamma vaqt naqd bo'lsin. Har chiqayotganingizda sanab o'tinglar. Saningizlar, chiqish qiyin bo'ladi. Xohlagan emas, bozorlashasizlar bir xil narsa sotib o'tganingizda. Ya'ni plastik kartochkani kim nima o'tirib o'zing ichiga solgandan keyin qancha bo'lsa ketaveradi. Bu bir xil juda kuchli olimlarni ayrim mamlakatlardagi o'ylab topgan narsasi. Bu bank siyosati, bank sektorini o'ylab topgan narsasi bu. Yoshlarga men tavsiya qilmayman. Faqat naqd bilan ishlalaringiz, rasmiy ishlalaringiz. Boyib ketganlaringdan keyin pul ko'tara olmaydigan bo'lganlaringiz plastikka o'tasizlar.